ana shu jamiyatda yashash uchun soxta musulmon bo'lib berishga ham tayyor edim bir bosqichda men ateist bo'lgandim feminizmga mutlaqo qarshi edim ayollar hammangiz ahmoqsiz derdim ha va buni ularning yuzlariga aytardim hozirgi zamonaviy psixologiyaning otasi zigmun Freudning shaxsiyatimiz ongimiz ichki tuzilmalarimizni tasvirlab beruvchi tushuntirishlari bilan xuddi shu mavzuda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan so'zlar o'rtasida umumiylik mavjud zigmunt butun umrini shu fanga sarflagan 10 mingmas, 20, balki 30 minglab bemorlarni qabul qilgan ular xato qilishgan ular şu tuzatishgan va bundan boshqa mavzu bilan shug'ullanishmagan shuning natijasi o'laroq ichki tuzilmalarimiz haqidagi mana shu tarif bilan chiqishgan va rasululloh sollallohu alayhi vasallam psixologiya o'qimaganlar bemor qabul qilmaganlar va so'zlarini tahrirlashga ehtiyoj bo'lmagan buni bir marta so'zlaganlar va bu to'g'ri edi judayam aqlliman deb o'ylaysan lekin agar xudo haqidagi bu fikrlashing xato bo'lib chiqsa qiyomat kunida eng ahmoq odamlar qatorida bo'lasan assalomu alaykum birodar abdulmalik alaykum assalom v rahmatulloh abdulmalik o'zi kim abdulmalik o'zi kim abdulmalik germaniyalik bir odam gedelbergda tug'ilib o'sha yerdagi kichik qishloqda ulg'aydim yigirma yoshlarga yetganimda myunxenga borib u yerda ham bir necha yil istiqomat qildim oxiri quvaytga ko'chib o'tdim bolaligingiz va o'sha vaqtlardagi hayot tarzingiz haqida gapirib bersangiz bolaligim televizorsiz kompyuter o'yinlarisiz juda yaxshi o'tgan o'rmonning yonginasidagi kichikroq qishloqda yashaganman yakshanba kunlari ota onam men bilan ukamni olib o'rmon bo'ylab sayrlar uyushtirardilar hayotingizda iymonning o'rni qanday edi mening tengqo'rlarimning deyarli hammasi ateist edi biz o'sha yerdagi kam sonli nasroniy baptistlardan edik bu oddiy narsa emasdi masalan men bilan barabar sinfda o'qiydiganlar taxminan bir yuz qirqtacha bo'lsa shundan ikki yoki uchtasigina dinga berilgan nasroniy edi vhech birlari menchalik sodiq emasdilar bir kuni ingliz tili darsimizning mavzusi tarixdagi qahramon bo'ldi hammamiz bir parcha qog'ozga o'zimizning qahramonimizni yozib kichkina qutiga solib qo'yishimiz kerak edi keyin o'qituvchimiz undan bittasini tanlab olib ovoz chiqarib o'qiydi tasodifan ustozimiz men yozganimni olib o'qidilar iso <laughs> <laughs> butun sinf xiringlab kula boshladi <laughs> men o'rnimdan sh shartda turib hammangiz ahmoqsiz nima qilayotganingizni o'zingiz ham bilmaysizlar dedim ha men shunchalik sodiq edim bu sodiqlik qayerdan paydo bo'lgandi boshlang'ich maktabda o'qiyotgan paytimdan boshlab shunaqa edim boshqa bolalar katta tanaffusda futbolmi boshqa o'yinmi o'ynashsa men o'yingohda bir o'zim turib ibodat qilardim boya sizga aytganimdek men yaratuvchimdan boshqasiga ibodat qilmaganman men faqat yaratuvchimga ibodat qilganman o'shanda u zotga qattiq bog'langandim va bunga muhtoj edim bunga istagim ham ehtiyojim ham bor edi islom tomon tashlab borayotgan qadamimning bir bosqichida men ateist bo'lgandim bu qanday sodir bo'lgandi xullas 14 yoshlarimda nasroniy baptist bo'laroq diniy darslarga qatnardim u yerda eng ko'p urg'u isoga berilardi ya'ni isodan boshqaga hatto yaratuvchingga ham ibodat qilmaysan degandek albatta buni so'zma so'z shunday o'rgatishmasdi chunki oxir oqibat baribir yaratuvchi ham iso ham ikkalasi bir deyishadi shunday qilib men ham isoga ibodat qila boshladim va avvalgi ibodatlarimni his qiladiganlarim butunlay yo'qoldi yo'qlikka yuz tutdi to'g'risi sodiq nasroniylardan edim o'sha darslarga qo'shilganimdan ikki hafta o'tar o'tmas avvalgi his tuyg'ularim o'ldi ularning oldiga qaytib qadam bosmadim bu balog'at yoshiga yetgan paytlarimda bo'lgan mening xalati nuqtai nazarlarimga nisbatan do'stlarim tomonidan ijtimoiy bosim ortib bordi ular qizlar bilan o'ralashib yurishar internet ota ona menga olib bermagan kompyuter o'yinlar bilan band edilar o'shanda xudoga butunlay ishonmay qo'ydim deyolmayman agnostik bo'lib qolgandim lekin avvalgi holimga yaratuvchimga ibodat qilishga ham qaytmadim faqat bu narsalardan uzoqlashmoqchi bo'ldim ta'siri katta bo'lgan narsalardan biri alkogol edi germaniyada o'n olti yoshdan boshlab pivo ichishga ruxsat bor bu nemis madaniyatining bir qismi madaniyatning bir qismi deysizmi yo'q bu madaniyatning ayni o'zi edi afsuski shunday men kichik bir qishloqda yashaganman bu haqida hazil ham bo'lardi ularning qiladigan ishlari faqat ichish degan rostdan ham qiladigan butkul ishlari ichish edi ha yoshlarning orasida kim ko'proq icha olarkan deb kuch quvvatlarini shu bilan maqtanadigan odat ham bor edi bundan tashqari o'smir bo'la turib ayol kishilarga yaqin kela olmaydigan bo'lsangiz ham alkogol ichib bu narsaga jasorat topsa bo'lardi shaxsan men uchun xudo bilan aloqangiz qanday edi nimani his qilardingiz deydigan bo'lsangiz alkogol oldinlari olmaydigan so'zlarni aytishga jur'at berdi o'zimning illyuziyam xom xayolimda o'zimni xavfsiz his qilgan holda ochiq oydin ateistman deyishim uchun munofiqlikka o'tib o'zimni zaharlagan holda o'zimni aslim bo'lmagan narsa bilan ta'riflay olishimga haqiqiy o'zligimdan yuz o'girishimga ikki yil ketdi demak shu narsa ateist bo'lib ketishingizga sabab bo'lgandi shundaymi ha ana shu meni rosman ateist qildi ateistligimdan faxrlanadigan darajaga olib chiqdi ha gapingizni bo'lganim uchun uzr va xuddi nasroniylikda de bo'lganidek men ateistlikda ham qattiq turdim hatto nasroniylar bilan ularni iymonlaridan chiqarish shu narsalarga ahmoqlarcha ishonayotganlarini isbotlash uchun bahslashardim o'sha vaqtlar islom haqida qanday fikrda edingiz rostini aytganda islom haqida ko'p narsa bilmasdim hijob faqatgina siyosiy belgi xolos hijob kiyish taqiqlanishi kerak deb davo qilgan bo'lsam ham islomga qarshi targ'ib qilmagandim bu dinning qonun qoidalarini deyarli bilmaganim uchun uning ustidan o'zimning fikrlarimni tiqishtirardim islom haqida qanday qilib xabar topdingiz o'rta maktabda birga o'qigan yaxshi bir turk do'stim bor edi ismi burak o'ylaymanki buni ko'ryapsan xullas <laughs> natsizm masalasi qattiq ko'tarilgan paytda bir nechta do'stlarim bilan natsistlarga qarshi turish uchun bordim poyezda Bo qaytib ketarkanmiz turkiyalik yoshlar biz bilan janjallashmoqchi bo'lishdi işte. men natsistlarga kim uchun qarshi turdim ular menga emas, sizlarga hujum qilishardi nega endi men kaltaklanishim mumkinligini bila turib ularga qarshi turarkanmanda uyga qaytayotib sizlardan musht derkanman dedim nima bo'lganda ham bunday bo'lmasligi kerak edi bu muammolar qayerdan kelib chiqyapti degan savol qiynardi meni burak bir hadisni aytib qoldi payg'ambar sollallohu wa alayhi vasallamning odamlar bilan qo'shnilar bilan qanday muomala qilish haqidagi so'zlarni aytib qoldi Boy aytganimdek islom haqida ko'p bilmasdim biladiganim ularning ham bibliya tavrotga o'xshash kitoblari qur'on borligi edi lekin hadis haqida avval hech eshitmagan edim ming yildan oshiq vaqt davomida ishonchli tarzda so'zma so'z, soz aniq yetib kelgan payg'ambarning so'zlari haqida eshitmagandim bu men uchun yangilik bo'ldi nasroniylikda bunday narsa umuman mavjud emas keyin izlanib internetdan riyozu solihiyn kitobining nemischasini topdim unda yozilgan hayot haqidagi tushunchalar qiziqishimni oshirib yubordi o'sha paytlarda ijtimoiy ilmlarga jamiyat qurilishiga qiziqib yurgandim va konservativ nuqtai nazarlar bilan yurardim masalan ateist bo'lsam ham feminizmga mutlaqo qarshi edim erkak xolimda feminizmning foydalari yo'qligini aytishdan mamnun bo'lardim siz hammangiz ahmoqsiz ayollar hammangiz ahmoqsiz derdim o'shanda ham shunday deb bilardingiz ha va buni ularning yuzlariga aytardim eshikni ochib turishimni istaysizmi men unday qilmayman siz nimani xohlasangiz xohlayvering oxirida baribir yolg'iz yig'lab o'tirgan bo'lasiz derdim g'arita oilalar qanday qilib yo'q bo'lib ajralib ketayotgani masalasi juda chirkanch tuyulardi jamiyatda <gharata> mushtarak aloqalar yo'qolyapti ha jamiyatda mushtaraklik yo'q har doim orzuyim orzuyimdagi hayot ota onamda ko'rganimdek turmush qurish va ajrashib ketmaslik edi eng go'zal ko'rinishda subhanalloh turmush o'rtog'ingiz bilan o'rtangizda chuqur bog'liqlik to'la aniq ishonch bo'lishi bir kimsani ichiyu tashini yaxshi bilishingiz undan boshqa hech kimni bunchalik tanimasligingiz bu narsalarni men ota onamda ko'rganman o'zim ham shuni istardim lekin 19-20 yoshlarda o'rta maktabni tugatgan paytimda hech kimga uylanmayman chunki turmush qurishga mos inson yo'q deb butunlay ishonch bilan ayta oladigan bo'ldim butun avlod ado bo'lgan oilaviy munosabatlarda men o'ylaydigan holatni hech kim ko'tara olmaydi uylanishga arziydigan qiz yo'q derdim lekin riyozi solihinni o'qiganimda olloh bino qilgan shunday jamiyatni ko'rdimki unga qo'shilishdan mamnun bo'lardim ana shu tizim ana shu jamiyatda yashash uchun soxta musulmon bo'lib berishga ham tayyor edim chunki bu tuzumni eng sog'lom tuzum deb bilgandim undan boshqa yaxshiroq narsa topolmaganimdan keyin xudoga ishonmasam ham shu bilan yashayman dedim bu sizning gender tengligi va shunga o'xshash masalalardagi savollaringizga javob bo'ldim haqiqatni aytganda shu darajaga keldimki muslimaga uylanish uchun musulmon bo'laman dedim xudoga ishonmasam ham u payt hali xudoni qaytib topmagandim lekin muslima qizga uylana olish uchun qo'shtirnoq ichida musulmon bo'lib turaman derdim sababi bunday qizlar aynan men istaydigan toifadagi ayol bo'la olardi nima uchun muslima ayollardagi qaysi hislat sizni bu darajada o'ziga tortdi islomdan avval ayollarni uzrku ahmoq deb bilarmidingiz ha shundan keyin sizni islomiy ayni nima narsa o'ziga jalb qildi aniqlashtirib olish uchun aytamanki men biror shaxsni emas g'arb ularda barpo qilayotgan g'oyani ahmoq deb bilganman hissiy jihatdan eng nozik zaif insonlar avvalo bolalar undan keyin ayollar hisoblanadi feminizm va feministik g'oyada boshqarilayotgan dunyoda rujulat yo'qolib erkaklar zaif holga kelyapti bu haqiqat lekin eng baxtsiz insonlar ayollar edi shunday bu haqida izlanishlar ham mavjud demak payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan uzluksiz tarzda roviylar yordamida yetib kelgan rivoyatlar ilmur rijal yoki ilmul ahadis bilan birgalikda jinslar farqligi borasidagi islomiy qarashlar ayolning qadr qiymati erkakning rujulati va ikkovlari orasidagi munosabatlar haqidagi islomiy tushunchalar sizni bu dinga jalb qilgandi ha meni islomga olib kelgan asosiy nuqta hadislar bo'lganiga yana misollar keltirishim mumkin subhanalloh musulmon bo'lganimdan keyin yarim yil o'tibgina qur'onni ochib o'qiy boshlaganman Qur'onda namozim uchun kerak bo'lgan suralarni o'rganganman lekin qur'on bilan haqiqiy ma'noda bog'lanishimgacha vaqt ketgan ungacha faqat hadislarni o'qirdim ya'ni bu yomon emas hadislarni o'rganishga asosiy e'tiborimni qaratgandim musulmon bo'lish tomon meni olib borgan narsalar albatta eng avvalgisi va asosiy nuqtasi islomiy jamiyatning tuzilishi edi va bu oila qurish ayolning vazifalari erning vazifalari farzand degan masalalardan ham kattaroq narsalarni o'z ichiga oladi g'arb taraf judayam bolajon xalq emas xullas bundan so'ng ba'zi hadislar e'tiborimni psixologiyaga qaratdi hozirgi zamonaviy psixologiyaning otasi zigmun freyning shaxsiyatimiz ongimiz ichki tuzilmalarimizni tasvirlab beruvchi tushuntirishlari bilan xuddi shu mavzuda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan so'zlar o'rtasida umumiylik mavjud islomda ichki tuzilmalarimizdan aql nafs qalb va ruh haqida gap ketadi zigmun Freud nuqtai nazaridagi zamonaviy psixologiyada ham ba'zi inson botinidagi holatlar bor bular id ego super ego bularni rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan narsalarga deyarli birga bir bog'lasa bo'ladi birinchisi nafs nafs insonning istaklari xohishlari tomon intilishi faqat bunda u xohish istaklar filtrlanmagan bo'ladi bundan keyingisi esa qalb psixologiya atamasi bilan aytganda super ego bo'lib zigmund freydga ko'ra bu ijtimoiy atrof muhit ta'siri bilan shakllanadigan axloqiy normalardir va bu narsa islomiy tushunchadagi bilan aynan bir xil qalbda shakllangan demaymiz lekin uning axloqiy qarashlari o'zgarishi mumkin xuddi zigmund freyd tasvirlagan super egodagi kabi bu axloqiy holat itdan ya'ni nafsdan istak xohish hosil bo'lib axloqiy norma bo'lmish super ego ya'ni qalbda yo'q bu yaxshi istak emas bunday qilmaslik kerak deya tartibga keltiriladi biror narsa qalbingizning zigmun freyning tilida aytganda super egoning holatiga qarab siz uchun yaxshi yoki yomon tuyuladi ya'ni bu ikkovi ayni narsa bundan buyog'iga ham tafsilotlar bilan keltirib berishim mumkin lekin gapni qisqa qila qolaman o'sha paytda bu masalada e'tiborimni na tortgan narsa shu ediki Zigmund butun umrini shu fanga sarflagan olim edi 10 ming emas, 20, balki 30 minglab bemorlarni qabul qilgan ularning holini o'rgangan butun vaqtini shunga ajratgan kitoblar yozgan va kitoblarda xatoga ham yo'l qo'ygan sohasini qayta o'rgangan yana kitob yozgan masalalarni davrining olim odamlari bilan muhokama qilgan o'sha davr zamonaviy psixologiya avjiga chiqqan payt edi zigmun freydning fikrlari o'z qizi tomonidan to'g'irlangan vaqt o'tgach qizining fikrlariga ham tuzatish kiritilgan zamonaviy psixologiya hali ham zigmun freydning g'oyalari asosida ammo yillar davomida unga tuzatishlar kiritilgan subhanalloh asosiy narsa shuki ular xato qilishgan Ular tuzatishgan va bundan boshqa mavzu bilan shug'ullanishmagan shuning natijasi o'laroq ichki tuzilmalarimiz haqidagi mana shu tarif bilan chiqishgan bu tarif hadis ma'nosiga to'g'ri keladi katta qismi mos keladi tafsilotlar bilan o'rgansangiz farqlarni ham topasiz lekin asosiy mazmuni bir xil va rasululloh sollallohu alayhi vasallam psixologiya o'qimaganlar bemor qabul qilmaganlar butun umrlarini shu masalaga sarflamaganlar to'g'rimi va so'zlarni tuzatish tahrirlashga ehtiyoj bo'lmagan buni bir marta so'zlaganlar va bu to'g'ri edi mana shu narsa mening oshib ketgan egoyimga nafsimga urilgan qattiq zarbalardan biri bo'ldi subhanalloh bir daqiqa bir daqiqa Juda ham aqlliman deb o'ylaysan lekin agar xudo haqidagi bu fikrlashing xato bo'lib chiqsa qiyomat kunida eng ahmoq odamlar qatorida bo'lasan shu narsa o'z o'zimga yaxshisi bu masalani yana bir marta o'rganib chiqqin deyishimga turtki bo'ldi subhanalloh xudo haqida fikrlab ateizmni qayta so'roqqa tuta boshlaganimdan keyin boshlanishiga nasroniylikka qaytdim hali ota onam bilan yashardim bu masalani ular bilan muhokama qila boshladim bu muhokamalarda men musulmon nuqtai nazaridan so'zlardim shundan ular mening shu tomon ketayotganimni sezishdi to'g'ridan to'g'ri ayniqsa onamdan ba'zi fikr mulohazalarni qabul qilib oldim onamni yaxshi ko'raman ular biroz shaddod insonlar ularning birinchi aytgan gaplari musulmon bo'lsang bolam emassan bu uydan chiqib ketasan bo'ldi onamning tabiatlarini yaxshi bilganim uchun bu gap menga ta'sir ham qilmadi chunki bu quruq gap ekanini bilardim hozirgacha onam bilan muomalamiz juda yaxshi alhamdulillah ko'proq otam bilan muhokamani davom ettirdim ular bibliyadan iqtiboslar keltirib shu ma'nodagi gapni aytdilar eshik qoqqanga u albatta ochiladi agar xudodan o'ziga qaytishni yolvorib so'rasang o'zini senga oshkor qilib qo'yadi to'g'ri yo'l ko'rsatadi dedilar keyin buni sinab ko'rishni o'yladim bir safar isoga duo qilib undan hidoyat so'rayman boshqa safar yaratuvchimdan hidoyat so'rayman keyin nima bo'lishini ko'ramiz dedim shunday qilmoqchi edim lekin to'xtadim angladimki agar xudo bor bo'lsa va men to'g'ri yo'lni topolmayotgan bo'lsam qiladigan ishim faqat va faqat xudoning o'zidan so'rash bo'ladi chunki undan boshqaga ibodat qilish tomon bir qadam qo'ysam ham u halokatli xato bo'lib chiqishi mumkin lekin faqat xudoning o'ziga duo qilsam faqat uning o'zi ijobat qiladi va mana shu islom bilan nasroniylik o'rtasidagi asosiy farqlanuvchi nuqta ota onam bilan qilgan muhokamamning negiz masalalaridan biri ham shu qiyomat kunida musulmon holimda xudoning huzuriga boraman va undan boshqa hech kimsaga ibodat qilmagan bo'laman so'zlaringiz bilan iso va xudo ikkovi bir degan tushunchalaringiz bilan undan boshqaga ibodat qilib katta tavakkal qilayotgan siz bo'lasiz siz xavf xatarda bo'lasiz men emas men xavfsizman xudo <shoda> meni undan boshqa hech kimga ibodat qilmaganim uchun jazolaydi deb o'ylaysizmi men undan boshqa ibodat qilishdan pok holda boraman yolg'iz unga ibodat qilgan bo'laman to'g'ri noto'g'riligiga amin bo'linmagan ortiqcha qadamni siz qo'ygansiz shunday qilib hammomga kirib ilk marta tahorat oldim ikki rakat namoz o'qidim haqiqatda islomni qabul qilgan soniyam deb aynan o'sha lahzalarni ayta olaman namoz o'qiganingizda nimalarni his qilgandingiz men qaysar odamman o'jarman islomdagi jamiki narsalarni to'liq qabul qilmagandim <sm> hali shu yo'l haq bo'lib tuyulayotgandi albatta va bu o'sha kuni o'qigan oxirgi namozim ham emasdi lekin ba'zi masalalar men uchun muammoliroq edi masalan qiyomat kunida ota onamning holati qanday bo'lishi chunki ularni juda juda yaxshi inson deb bilaman faqirlarga ko'ngildan chiqarib sadaqa beradilar hech kimga zarar yetkazmaydilar xullas ularning holati qanday bo'lishini tushuna olmasdim mana shu nuqta menga tavhid eng muhim asos ekanini o'rgatdi yaxshi bo'lsalar ham xudo bilan yaxshi emasdilar nima qilishingizning umuman ahamiyati bo'lmaydi agar yaratuvchingiz bilan o'zaro munosabatingiz noto'g'ri bo'lsa qilgan boshqa ishlaringiz ahamiyatini yo'qotadi subhanalloh alloh ota onangizni hidoyat qilsin <məlsizlik> omin bundan bir necha kun o'tdi uyda bir o'zim o'tirgandim eshik qo'ng'irog'i chalindi ochsam missioner ekan siz bilan iso haqida suhbatlashsak dedi menga bu qiziq emas men musulmonman dedim lekin germaniyaliksizku to'g'rimi nemismisiz dedi ha nemisman yangi musulmonman kuningiz yaxshi o'tsin dedim u eshikni yopib qo'ydim keyin eshik tagida bir soniya turib qoldim ha rostdan ham musulmonman qanday qilib shahodat keltirdingiz o'zim xonada subhanalloh germaniyada mashhur da'vatchining ko'p ma'ruzalarini iş eshitishni boshlagandim onlayn shahodat keltirdingizmi ha shunday desa ham bo'ladi aqida tavhid borasida ko'p narsalar o'rganib qaysidir darajaga yetganda shahodat keltirdim islomni qabul qilganingizdan keyin qanday qiyinchiliklarga duch keldingiz atrofimda ochiq oydin islomga qarshi turadigan bir nechta kishilar bor edi natsizm tomon og'ishgan biri bilan ham muomalamiz bor edi islom mavzusiga unchalik ijobiy qaramaydigan misrlik pravoslav nasroniy do'stlarim ham bo'lardi yana xuddi shu jamoamiz ichida boya aytganim turk yigiti ham bor din masalasini o'rtaga qo'ymas uni shunchaki muhokama qilmasdik o'rta maktabda namoz ham o'qiy boshladim lekin maktab binosidan tashqariga chiqib kichik bir o'rmonda daraxtlarning orqasiga o'tib ibodat qilardim oilada ham musulmon bo'lganimni darrov e'lon qilmaganman lekin onam nuqul buni sezib qolardilar nega hammom doim ho'l ikki daqiqaga kirib chiqsang ham butun rakvina suv bo'lib ketgan bo'ladi namoz uchun yuvinyapsanmi keyinchalik cho'chqa go'shti pishirmay qo'ydilar avvalroq aytgandimku musulmon bo'lsang o'g'limmassan bu Bo quruq gap edi xolos qaroringizni qo'llab quvvatlay boshladilarmi hech bo'lmaganda uni hurmat qila boshladilar meni juda yaxshi bilardilar dinimga ya jiddiy amal qilayotganimni yaxshi bilardilar qancha xohlasalar shuncha cho'chqa go'shtidan taom tayyorlasalar ham men uni yemasligimni bilganlari uchun bundan to'xtadilar islomdan keyingi hayot qanday bo'ldi ateist bo'lgan paytlaringiz faqat o'yin kulgu bilan ovora bo'lib yurgan davringiz bilan solishtirganda islomni qabul qilganingizdan keyingi hayotingiz qanday kechdi o'smirlik davrida shunday o'yin kulguga moyillik bo'ladi va shunday bayram yig'ilishlarida ham ichingizda bir bo'shliq his qilasiz oxirida baribir yetishmaydigan narsangizni doimiy quvib yurishdek bu masalan birinchi marta alkogol ichganingizda miyada endorfin miqdori juda ko'payib ketadi ikkinchi marta ichganingizda bu modda o'sha miqdorning yarmichalik ham bo'lmaydi uchinchi marta alkogol ichganingizda esa qancha ichib tashlasangiz ham hech qanday endorfinni his qilmaysiz to'g'risi ishdan işte ba'zida o'zim ham jirkanib ketardim do'stlar davrasida yoki umuman qishlog'imizda biz ichadigan alkogolimiz miqdori bilan tanilgandik ya'ni tanishlar bilan faqat ichish uchun yig'ilardik yig'ilishning mavzusi shu bo'lardi ichish uchun qayerga boramiz deb muhokama qilardik ichgan bilan nima bo'lardi ertasiga ertalab uyg'onib nima qilganingizni eslolmaydigan darajaga tushib qolguningizha ichasiz xo'sh shu qiziq narsami endi ko'nglingiz to'ladimi shu bilan yo'q bu jinnilikdan boshqa narsa emas hayvoniy xulq ahmoqlikdir ichish sizga zarracha foyda bermaydi ajoyib bir narsa ham emas u siz doim ana shunday bo'shliqni his qilarmidingiz ha ma'lum ki, Ketmeket, ki bilen, umumman, ki, lekin, ki, bir bo'shliqki unga qarshi kurashish uchun doimiy harakatda bo'lasiz ketma ket yig'ilishlar bayramlar yordamida undan qutulishga yoki uni to'ldiradigan narsalarni topishga intilasiz bu bilan umuman xursandchilikka begona bo'lib yuradi demoqchi emasman to'g'ri nimadirlardan quvnab yurar inson lekin oxir oqibatchi musulmon bo'lganimdan keyin bir necha yillar o'tib ba'zi do'stlarimni ko'rganimda angladimki ular hamon o'sha o'smirlik yoshlarida 25-26-27 yoshlarida qolib ketganlar men oila qurdim farzandlarim bor ular esa hali ham yig'ilishlarga borib 18 yoshliklarning qilig'ini qilib yuribdilar aytmoqchimanki bu narsalar ichingizdagi bo'shliqni to'ldirmaydi avvallari <laughs> <laughs> siz his qilgan o'sha bo'shliqni to'ldirishda islomning o'rni qanday bo'ldi undan keyin hech qachon bo'shliq yo'q edi nima ham deya olardim u yo'qolib bo'lgandi hayotdan maqsadingiz bor bu men uchun aslida uyga qaytishdek bo'ldi bolaligimda 2-3 sinfimdan bibliya o'qishni boshlaganman 5-6 sinfga chiqqunimcha uni bir necha marta o'qib tugatgandim men uchun bu uyga qaytayotgandek narsa edi yangi ahddan ko'ra eski ahdni ko'proq yaxshi ko'rardim ayniqsa unda ibrohim payg'ambarning yoshi ulug' sersoqol va bir necha ayollar bilan bir oila bo'lib hamjihatlikda hayot kechirishlari tasvirlangani meni o'ziga tortardi islomga qaytish xuddi o'z uyimga qayerdan kelgan bo'lsam o'sha yerga qaytib borishdek edi ichimda hech qanday bo'shliq his qilmadim islomga alhamdulillah allohning izni bilan o'rta maktabni bitirishimga oz qolgan paytlarda kirdim shuning uchun bir necha oy davomida juda ko'p bo'sh vaqtim bo'ldi va subhanalloh tezda uylandim alhamdulillah o'rta maktabni bitirganimdan bor yo'g'i 3 yoki 4 oy o'tib oila qurdim alhamdulillah shunday qilib hayotim zerikarli emasdi o'sha paytlarda qiladigan ishlarim ko'p edi musulmon bo'lmaganlarga gə qanday maslahatlar bergan bo'lardingiz o'z tajribamdan kelib chiqib aytishim mumkin bo'lgan ba'zi narsalar bor birinchisi mo'jiza sodir bo'ladigan paytni kutib o'tirmang osmondan farishta tushib musulmon bo'lishing kerak deb nido qilishini kutib o'tirmang haq deb bilgan narsangizni mahkam ushlang bu haqiqatni qo'yib yubormang ya'ni ochiq oydin shubhasiz haqiqat bu faqat bittagina xudo bor va u zot hamma narsani yaratgan bundan uzoqqa ketib qolishga yo'l qo'ymang agar o'zingiz tushunmaydigan mavzuga yo'liqib qolsangiz u mavzuni allaqachon haq deb topgan narsalaringizni tark etmasdan turib vaqtinchalik chetga surib turishdan uyalmang chunki siz ixtilofli o'zingiz to'liq tushuna olmagan mavzularga duch kelib qolishingiz mumkin balki ilmingiz yetishmayotgan bo'lishi yoki noto'g'ri nuqtai nazardan qarayotgan bo'lishingiz mumkin javoblar asta paydo bo'la boshlaydi ikkinchi nuqta allohdan doimiy ravishda hidoyat so'rashga uyalmang va buni ortga surmang e dina sirotul mustaqiym har ong so'rashimiz kerak bo'lgan duo ha to'g'ri allohu akbar ha va siz bu so'rovni qalbingizda his qilishingiz kerak quruq so'zlar bilan qolmasligi kerak oxirida haqiqatdan ham xudo tarafga yurmoqchi bo'lsangiz nima to'g'ri ekani borasida qaror qabul qilishni xudoning o'ziga qoldiring buni siz hal qilmaysiz u zot hal qiladi u zotga xizmat qilmoqchimisiz agar haqiqatdan ham u zotga xizmat qilmoqchi bo'lsangiz u zotning o'zi sizni bunga boshlaydi qo'lingizni ko'tarib u zotdan to'g'ri yo'lni so'rang agar hech qanday boshqa niyatlarsiz buni his qilsangiz yagona istagingiz u zotga yaqin bo'lish bo'lsa u zot sizni albatta haqqa boshlaydi va eng oxirgi nuqta ilm fan va jamiyatning kelishuvi oxirgi asrda g'arbdagi katta mutafakkirlar biz xudoga muhtoj emasmiz degan fikrni dovomiy ravishda ilgari surib kelishadi bu fikrga yopishib olganlarning aqlsizligi sezilib turadi agar xudo bor degan nuqtai nazar tabiiy bo'lmasa unda iltimos qanday qilib xudo yo'q ekanini tushuntirib bering endi savol teskarisiga ag'darilgan bo'ladi agar siz xudoni yo'q deb biladigan bo'lsangiz unda iltimos xudoni bor deyishda nima xato bor ekanini tushuntirib bering yana bir narsa shundan iboratki biz ma'lumotlar asrida yashayapmiz har bir inson uchun juda ko'plab ma'lumotlar bor va yaxshilab asoslanmagan e'tiqodlar ilm fanga qarshi turib bera olmaydi muammo shundaki masihiylik bu borada ko'p narsa taklif qila olmaydi demak ilm fan odamlarni masihiylikdan chiqarish borasida katta ahamiyatga ega ekanda bu hozirda g'arbdagi har qanday masihiy odamning maqsadi ya'ni ular fanda hamma rozi bo'ladigan nuqtalarni o'z e'tiqodlari bilan birlashtirishga majburlar fanga ishonadigan odamlar uchun ular buni qanday qilish yo'llarini topishlari kerak islomda esa bu borada javoblar bor nimalarnidir ishlab chiqishga muhtoj emassiz g'arbdagi masihiylarda esa ha men olimlar aytadigan hamma narsani qabul qilaman lekin uni qanday qilib moslab olishim kerak degan asosiy qiyinchilik bor masihiylikda yetishmaydigan narsalardan yana biri shundan iboratki unda aslida nimaga ishonishingiz borasida belgilab qo'yilgan ochiq oydin e'tiqod yo'q masihiylik haqida muhokama qilayotganingizda chuqur muhokamalargacha borsangiz ularning ko'pchilik haqiqiy tushuncha bera olmaydigan ma'nosi yo'q so'zlar ichida adashib qolishadi u zot uchta lekin bitta bitta lekin uchta ularni ajratish kerak emas lekin ajratish kerak nima demoqchi ekanimni tushundingizmi ular uchlikni sir deb aytishadi ha bular shunchaki ishonish uchun hech qanday mantiqqa ega bo'lmagan so'zlar siz e'tiqodni his qilasiz ko'proq hissiyotga berilasiz shunchaki qabul qiling uni to'g'ri ekanini his qilasiz lekin mana shu muammo aytmoqchimanki ilm fanda hozirgidek hamma rozi bo'ladigan mustahkam nuqtalar va qanday qilib tahlil qilish kerakligi borasida ma'lum namunalar bo'lmagan asrlarda hozir bizga bu narsalar maktabda o'rgatiladi biz tanqidiy fikrlashga o'rgatilganmiz dindor bo'lgan odam bizga o'rgatilgan narsalarni diniy kontekstda tahlil qilib ko'rishni boshlaydi agar e'tiqodingiz mantiqqa to'g'ri keladigan tizimli mohiyatga ega bo'lmasa uni ushlab tura olmaysiz oxir oqibat men shunchaki ishonishim kerak hali ham ishonishni istayman shuning uchun shunchaki ishonaman deysiz demak ularga javoblarga to'la e'tiqod kerak ha ularning ko'pchiligi ateistlar deydigan bo'lsangiz shunday lekin ko'p odamlar unday qilishmaydi ko'p odamlar tekshirib ko'rishlari kerak bo'lgan narsalarga chuqur kirishmaydilar ular kundalik hayotlarini yashab yuraverishadi ilm fan doim o'zgarmay turadigan narsa emas ammo ular har safar unga nazar tashlaganlarida ular uchun u to'g'ri bo'lib ko'rinadi shunday qilib ilm fan ular uchun javob bo'ladi lekin siz bu narsalarda yanada chuqurroq izlansangiz tahlil qila oladigan bo'lsangiz va ma'lum bir sohadagi har qanday olim ham biz shu yergacha javob bera olamiz agar ko'proq narsa bilishni istasangiz ko'proq izlanishlar olib borishingiz kerak bo'ladi hozirgacha bu narsaga javobimiz yo'q deydigan nuqtagacha borishingiz mumkin shunday qilib olimlar yetib borgan oxirgi chiziq bor ular hali qolgan joylariga yetib borganimiz yo'q deyishadi lekin oxir oqibat bu ishonchning ham oxiri yaratilishga qanchalar yaqin nazar solsangiz xudoni tafsilotlar bilan topasiz bu narsalarning xudo yaratganidan boshqacha bo'lishi mumkin emasligini ko'rasiz agar yaqinroq qaraydigan bo'lsangiz ilm fan aniqlagan narsalarda xudo mavjudligi borasida hech qanday nomuvofiqlik yo'q har bir sohadagi katta olimlar biologiyadan tortib fizika olimlari psixologiya olimlarini doim ikki guruhga bo'linganini ko'rishingiz mumkin bir guruh xudo bor ekanini va biz hali to'liq haqiqatni kashf qilmaganimizni ammo qidirishda davom etishimizni aytishadi boshqa guruh esa xudo mavjud biz faqatgina u yaratgan narsalarnigina kashf etyapmiz deyishadi mana shu ikki guruh hech qaysi sohada biz haqiqatni topdik xudo yo'q ekan deydigan hech qanday olimlar yo'q undaylar yo'q chunki hech qaysi soha bunga erishgani yo'q har qanday soha olimlariga borsangiz ular uzog'i bilan aytishi mumkin bo'lgan narsa va ular hozir ham aytayotgan narsa biz ko'proq izlanishimiz kerak biz oldingi qatlamni tushuntirib beradigan chuqurroq qatlam topamiz deyishlaridir shunday qilib ilm fanni bilaman deb o'ylaydigan odamlarning xudo yo'q deydigan davolardan qo'rqmanglar bu mavzuga yaxshilab nazar soling va siz xudoni aniq topasiz rahmat sizga birodar abdulmalik men ham xursand bo'ldim bu yerga kelganimdan va o'z hikoyamni bo'lishganimdan alhamdulillah mamnunman umid qilamanki hikoyam yo'lda ketayotgan odamlarning inshaalloh taolo bizning birodar va opa singillarimizga aylanishlariga yordam beradi